Assalomu alaykum akalar, ekonomichni yili yangi bo'lsin, пробег почти 0 bo'lsin deganlar uchun Chevrolet Trailblazer. Yili 2025, объем 1.3 benzin, пробег 1000 kilometr. Стартовый bahosi 7900 dollardan boshlanadi. Абсолютно yangi mashina. Растаможка lar ham arzon chiqadi. Объем past и yili yangi. Qilinadigan ishi mana shu tarafda eshikda. Bitta plastmassasi olinadi, qolgan joy o'zini to'g'irlasa bo'ladi. Mashinamiz абсолютно yangi mashina. Ochilmay qoldi. Mashina saloni. Salon zavod hidi kelyapti, чистый. Сплошной monitorlari bilan, мультируль, голос управления, полоса держатель. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Любой joyga yetkazib beramiz.